zo'r bilar. Tarmoqdan chiq va tinchlan. Carmen o'yindan yana bir ma'lumot yubordi. U yerda biz yo'qligimizda nimalar bo'layotganidan xabardor bo'lishimiz uchun nazarimda u boshqa darajaga o'ta olmayapti. Chunki u ko'z yosh to'kayotgan smaylik yubordi. Noto'g'ri, bu smaylik shunday qattiq kulyaptiki, hatto ko'z yoshlari chiqib ketyapti. Bu nimadir juda kulgili degani. Voy, odamlarni o'zini ko'rmasang, ularni nima his qilayotganini tushunishing ancha qiyin. Nazarimda skuter uchun Niko yana yozibdi. Biroq bu nimani anglatadi? Buning ma'nosi har xil bo'lishi mumkin. Balki yuziga biron narsa bo'lgandir. Qo'shimcha ma'lumot kerak. Butir, senga Nikodan xabar keldi. Imma yeshibdi. Nima? Menimcha u nima yozibdi deb aytdi. Biz unchalik tushunmadik. U yerda seni isming va mana bu emoji. Voy, bu skuterni qo'li yuzida deganimi? U Nikoda berkinishi kerakmi? U nima, aqldan ozganmi? Ehtimol, bu yuziga musht tushirdi deganimikin? Borib, bir so'rab ko'raychi. To'g'ri, bolalar hozir kofeni o'yida. Men sen bilan boraman. Niko biz ishlatishimiz mumkin bo'lgan eski simi borligini aytgandi. Ketdik. Nega u skuterni haydadi? Yuziga urishni nima keragi bor? Skuter xafa bo'lib o'tirgandir. Niko o'zini u bilan shunday tutishi meni jahlimni chiqaryapti. Niko menga mana bu simni olib kelishimni so'radi. Hoy, sentima, ahvoling tuzukmi? Meni yomon jahlim chiqyapti. Niko o'yinchatida skuterga qo'pol muomala qilibdi. Men ham javoban qo'pol yozaman. Oo, do'stingni tarafini olish albatta yaxshi kuya, lekin qo'pollik bilan javob bersang, mojaro yanada kuchayib ketadi. To'g'ri, agar yuraging o'ynab, jahling chiqayotgan bo'lsa, yaxshisi vaqtincha tarmoqdan chiqib, vaziyatni muhokama qilib tinchlanib ol. To'g'ri, seni xabaringni boshqa yerga o'qib nima his qilishini o'ylab ko'r. Agar men Nikoga juda qo'pol xabar yozsam, u avval xafa bo'ladi, keyin esa jahli chiqadi. Uniga moderatorga qo'pol muomala haqida xabar ber. Nazarimda katta tushunmovchilik yuz berdi. Salom, kofe. Biz hozir Nikoni ko'rdik. Simni olib kelganingga uchun rahmat. Skuter, ahvoling qalay? Jahling chiqmayaptimi? Jahlim chiqyapti, albatta yo'q. Niko simni olib kelishni unutibdi. Bu smaylik bilan tushunmovchilik bo'lganini ko'rsatdi. Mana shunday. Bu bilan u uyalib qolganini ko'rsatmoqchi bo'lgan. Men umuman uni noto'g'ri tushunibman. Yaxshiyamki unga shoshilib xabarni jo'natmaganim. Thank you.